yana bir jinoyat haqida jizzaxda o'g'rilik fosh etildi uni 1995 yil samarqand viloyati jomboy tumanida tug'ilgan fuqaro sodir etdi viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati bergan ma'lumotga ko'ra u muqaddam talonchilik va firibgarlik jinoyatlarini sodir etganligi uchun ikki marta sudlangan xo'sh uning navbatdagi jinoyatiga nima sabab bo'ldi jizzaxdan tayyorlangan lavhamiz shu haqda. avval ikki marta sudlangan bundan o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan samarqand viloyati Jonboy tumanida 1995 yilda tug'ilgan fuqaro bu safar jizzax viloyati sharof rashidov tumanidan ikkita konteynerni o'g'irlab ketdi dastlab joriy yilning 9 yanvar kuni yuk mashinasi bor tanishini aldab chaqirib sharof rashidov tumanining oqoltin mahallasi hududidan o'tgan m 39 yo'li bo'yida turgan qiymati 7,5 million so'm bo'lgan konteynerni olib ketadi konteynerni o'z mahalladoshiga uch million sakkiz ming so'mga sotib shundan 2 million oldindan <sumana> kelishuvga muvofiq xizmat ko'rsatgani uchun haydovchiga beradi bir zumda bir million sakkiz yuz ming so'm pul ishlab olgan yigit o'n ikkinchi yanvar kuni yana bir konteynerni o'g'irlash rejasini tuzadi qiymati o'n to'rt million so'm bo'lgan navbatdagi konteynerni ham o'g'irlab ketayotgan vaqtda sangzor o'n besh blok postida ichki ishlar xodimlari tomonidan ushlangan qo'shtirnoq ichidagi bu shovvoz bu safar yuk mashinasi minadigan boshqa tanishini aldab chaqirgan edi hozirda mazkur holat yuzasidan sharorashid tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish to'qqizinchi moddasi uchinchi qismi a bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda muqaddam ikki marta sudlanib o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan fuqaro navbatdagi ushbu holatni davolanish uchun pulga muhtoj bo'lib qolgani bilan izohlamoqda ammo ayni kuchga to'lgan tog'ni ursa talqon qiladigan yigit halol ishlab pul topishi mumkinligida qing'ir ishga qo'l urgani afsuslanarli hol albatta